Shamina. Zuhra o'rtog'i qani endi? Menda ham ko'rinyapti. Texnologiya. Menga tashlab berasan. Dikkindish, diga diga dish. Ketdik. Bitta bo'sh joy topinglar. Kir, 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 kir. Muslima, Muslima, kir. Effektni bos, effektni bos. Bo'ldi, qaytadan. Yappa. Chiq. Chiq. Qara. Kirasan, ochamiz. Davlatbek, 4 kishi, 4, 4, 4. Effekt. Ana ochdi. Kir. Kir, kir, Muslima. Bo'ldi. Tur, 3 tur, kishi tur. degan Mayli. mumkin streamda. E, to'xta, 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 to'xta. E, bir kishi yo'q. Kirib ketish mumkin. 2, 1. Yes. E, o'zi anavi bordi-ku, chiqib ketdi-ku. E, Yaxshi-ku. bu bola tentak ekan. Kallam miyam og'rib qoldi. Bu bola o'zi tentak ekan. To'g'ri. Chatga oldimizda Ay, o'zi gapi. qarab gapir. Oldimizda turibsan. Bu ham texnologiya qildiradi. Texnologiya. Bu ozbek realistik bo'lib ketdi hamma joyim qara. E, meniki ham hozir realistik bo'lib ketadi. Qani? Mana meniki oldingidan bir qanday sifat yaxshiroq. Ham qotyapti, ham realistik bo'lyapti. E, Men kecha Roblox'ga sifatini o'zgartirdim. Ha, aytdim nimagadir chatim bitta o'zgarib bint qoldi. berdi. Bitta Ha, bint. beradi dedim. Mana qo'limni qara. Ko'rdim. Men seni davolaman. Chiq, chiq, chiq. O'lib olay avval. Daraxt biliga. Kallangga chiqib qoldi. Qani, banan kattalashtiringlar tez. E, bitta olmadimmi? Oy, Men E, kattalashdim. maytni qara, bitta chopsak bo'ladi. Azbek, Chop. Azbek birinchi bo'lib bor-ku. Fanara. Fanara. Jim tur, jim tur. E, men fanarsiz ham yuraman lekin. Hali ochiq olsin. Ochildi-ku. Qara. Cho'ni bir nari ketdi. Ana keldi. Pistolet. Menga berasan. O'zimga kerak. Sen aptechkang bor, bizni davolashingga. Ikkita aptechka bor Azbek endi. Yaxshi-ku, bossin Azbeking, to'g'rimi? Ya men bosaman e. Yaqinlikda afk O katta qop. Afka degan Dinoni sumkasi. Lan. Lan. Men xarita yozman, xarita. Ana ularga ham mana tashinglar. Azbek, Oh. Yo'q, men o'qishga bordim bugun. Ertaga chiqamiz. Ana sandiqda A? avtomat. Nimani? Azbek aka. Yo'qoling sinabchi. Yo'q. Azbek. Azbekim bergan. Ana oluvdi. Anaqa bunday uzun chiqibdi. Ana shunaqa Okey, Azbek, oluvdi. Azbek, ovqatlaringni olib ket. Qo'ydi. E, Sinovcha olib qo'ydi. qaysi oladi? Oğlum ben sana ovqat yeraman-ku. Ha. Ovqatlarnimi? Azbek, ovqatlaringni olib ket. Almaz olaman. E, kattalashtiraylik bazani. Men almaz olay. Ha. Olaman. Kattalashtirsak. Oladi. Oh. Sig'maysan, nima deb To'xta, to'xta? to'xta, men, ha? Qiyin tog'dan. Kechqurun Men kattalashtiраman. Men Fanar qayerda? E, hozir bazamiz o'chadi. O'chmaydi. O'chadi, o'cham, o'cham. O'chmaydi. Ha, sen bilan men kelyapmiz-ku. Ana qayerda sandiq bor? E, Ha? endi men yoqmoqchi edim. E, qayerda fonar bor, o'shanisidan gapiringlar. Ona, Men bilaman. men sunduq ochishim kerak edi aytgancha. Musulmon bekor grafikani o'zgartiribsan-da. Ha. E, Kekyapti. Kik, kik, kik. E, o'ldirmaydi. Nimaga o'ldirmaydi? Hali birinchi kun-ku. Enamdan so'raymi? Jim. Hay. Xo'sh. Buni olib bering. Ha, bazaga olib kelib qo'y. Bitta topdim. Ani binoch. Avon. Menga nima kerak? Ye. Yema. Qachon quyosh chiqadi? Temir qani? Temir yo'q. E. Rosa ko'p joyda aylandim, ikkitalik temir yo'q. Pul, pul, pul. Jim tur, jim tur, men yerda pul emas, bu o'lim mana. Fonar olib kelib qo'yding. Bor ekan. Albatta. Sekingina ochamiz. Qayerdasan? Yordam kerakmi? Yo'q. Agar nayza chiqsa, undan ham zo'r bo'ladi. Yaxshi-ku, menda ham bor. Ya la'nati. La'nati, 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 la'nati. Kelmasang uddalardim. Yordam kerak ekan baribir. Ana, fonar naryoqda bor. Ana, Mayli. Menga fonar kerak emas. Fonar. Man ishlatmayman. Что-то FPS'im rosa pastda, men qara. Meniki ham qotyaptimi? Yo'q, seniki нормальный. Meniki g'irq etib yotibdi qot. Men yerda fonar bor ekan, nima meni aldading? Men nima dedim aka? Men sizlarga texnologiya ko'rsataymi, qaranglar. Bazada ovqat bor edi. Muslim Aktum chiqadi. Ye. O'q kerakmi? Buyoqqa Nimadir yo'q. sandiq bor. Sandiq? Qanaqa sandiq? Qizil emasmi? Ko'k. Aldama. Ha, ke. Nima chiqdi? Yo'q, hali ochganim yo'q. Och. Mana ular bor, qo'riqchilar bor. Menga ovqat kerak. Qani, qayerda o'zi? Mana kelyapman, ovqat kerak. Chiqing. Men ovqat yeb boramiz birga. Ko'mirni qarasang hozir. Nayzani. Nayzani kimdir tashlab ketibdi. Qani? Nayzani men oldim. Ha, Muslim Aktum tashlab ketgan chiqdi-ku. Ala qo'yapti telefonni. Ketdi yozib mana shu yoqqa. Men kelganimga ham 1000 yil bo'ldi. O'ng tarafingda. Ana yerdagi maxluqlarni yo'qotishimiz kerak. Yoyaman. Sen yoy, men ochaman, keyin birgalikda yordam beraman. Yoyaman. Urma, urma. Ko'p joningni oladi, chichqon. Chichib bori shu joyiga ham. Azizbek, men ular, yo'q. Chichib Mana yerda undan zo'ri Qara, bor. men chalg'itaman ularni. Temir darvozam. Va tentak, men tepaga chiqib ketyapman. Leylim lekan. Jini bu yerda ana ular ham bor ekan. Qanday yoyaman men yoqni? Nimalar bor ekan? Anaqa kamonchilar. Tegmaymi? Yo'q, tegma. Sen mana shu yerda kutib tur Azizbek meni. Ya nima kayfmi? Ha, kutib tur degandan keyin. Kayfulloh. Qoch, urishma, urishma. Yo'q, Ko'tingga tiqib urishma desa. Men turg'azaman. Mana urman ularni. Mana ur. Men jonim Qoch. kam. Teginmasang, men mana shular pastga tashlab yuboraman. Uy, o'lishimga ozgincha qoldi. Teginmaganingda men pastga tashlab yuborardim. Qanday qilib? Burchakka turib oldim. Ya la'nati. Qochang Azizbek. Ya tushib ketdim. Ke. Ke. Yo'q, qochang. Yo'qol, yo'qol. Ye, O'zim tushib ketdi. Ha, tushib ketadi-da shunaqangi. Tentak. Tentak? Ha. Miyasi ishlamaydi. Chiqma, chiqma, chiqma yoqqa. Yo'q, yo'q. Men o'zim. O'zing yoy. Yoy, men seni qutqaraman, bintim bor. Ye, O'lmayman men. O'zingizga ishlatang. Bu yerga o'q tashlaymiz ekan. O'zingni ishlat maslahatim. Buni ishlatsam bo'ladi. Buyoqqa mana bitta sandiq bor. Yo'q, ishlatmayman. Manaqa ke. Mana jonim yaxshi. Qanaqa sandiq? U endi xom ovqatlarni pishirib olaman. Qanday qilib? 20 taligi. Menga ber. Qizili. U tashlab olmay. Uy, olovli. Benzin tashlasak Olovli. o'q beradi ekan. Olovli qilish bemalol maza qilib yuraman endi. Benzin tashlasa o'q beradi ekan. Yo'q, Ha? Okey. Men benzin O'ldirding. tashlayman. Qoch. Tasha mana yoqqa. Olovga. Men o'q top. Ye jinni. Men o'ldim. Meni qutqar, meni bintim bor. Qilichimni ham ol. Ha, o'zimda edi. Tushib ket, yo'li. Meni qutqar. Tushib ketdi. Men shu yerda o'zi qutqar. Bazaga olib ketaman o'zi. Shu yerda o'zi qutqar, meni narsalarim bor. Qanday qutqaraman tentak? Narsalarimni olib oling. Ha? Temir balobatlar tanalardi. Tanimay kerak emas. Yo'qamiz. Ye, jinni hozir seni uradi. Urolmaydi, pastda-ku. Qara, Uni narigi tarafiga o'tib keta olsam edi. qara meni. Ana lava tarafga. Meni qutqar, давай. Shu g g deb turgan joyda men. Ye, qoch. Men senga метка qo'yib beraman. Bir, ikki. Ana метка. Yo xudo. Метка qo'yganimga shukur qil. Shu yerda qutqarasan. Qanisan o'zi topib Manaman men. Ko'taribman. Ko'tardingmi? Yo'q, o'ldirdim. Qilich olmay, qilichni ber. Mana. Qilichni ber. Qopni berasan? Kalitmi? Mana. Men Qopni ber, qilichni ber. Uchinchi kun. Qopni ber. shunga ana yeyman. Ha, men senga pishirib beraman. Ya jim so'ra. Men senga pishirib beraman. Bergin, men senga pishirib beraman. Yeb olay, ovqat, ovqat, ovqat yeb olay. Men ham ye bitta. Mana uni yeysan. Qara. Qara. Bo'ldi, Ye. qoch. Ber qilichni. Men uni ham o'ldirib olay. Qilichni ber. Ye. Ye jigar. Ye. Qilichni ber. Bergim kelmayapti-da. Berib. May seni uchun Senda qopni anaving ber, bor-ku, qopni ber. nayzang. Qopni ber. Qopni tashlab bo'lmaydi-ku, Eh. tentak. Olib kelmasam qilishdi. Ha, nima? Yur ketdik bu yoqqa. Yana Rost, meni bitta chiroq bilan qopni qoldirding. Spearing bor edi-ku. Nima u spearing? Boyagi nayzang. E, nayzam qani? Ha, o'lik. Akimda. Tepaga tashlab yuborgansan-da. Men qaytdim. Qayoqqa? Men bu yoqqa qaytishim kerak edi. Nahot man ularni yeyib olayda. Yeyib tasha borgunimcha. Ye, Bitta mayzu uchun, ha? Ha, Yemay. Qoldirib kelaverding ba'zida. ha, yo'q, ba'zan emas, boya joyda. O'ldim-ku. Tepaga chiq sekinlik. Yonma-yo chayoncha kuchli. Yondiradi. Yondiradi. Kuydiradi, Buni shanamgina. ham olamiz, buni ham. I jinni. Bitta tana uchun shuncha ya. Ovqat uchun qanday yeganmiz? Olamiz. Ovqat uchun bor kuchingizni I jinni. Qoch. Chayoncha. Buni ko'k sandiqdan nima chiqadi? Sundik. Sundik. Ha, mana yoqda ko'k sandiq. Ye, Shu nimadir atrofda tushdi. lavalar yo'qmi? Avtomat. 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 Avtomatmi? Ha, Yaxshi. Menda ham bor. shu. 12 ta o'qi bor ekan. Menga tasha. O'zi bitta O'q desa. tasha o'q. 12 ta o'qim bor o'zi. Qanday tashiyman? Xo'sh, yana sandiq qidiramiz. Qidir betlarda ko'p lekin. Yo'q, ey. Kattalashtirish kerak, zonani. Tek. Ha, chayon. Yonma, yo bu yoqqa chiqolmayman desam chiqolmayman. Chiqma, joning kam Bu senda. yoqqachi chiqolmaskan. Sundik. O'ldirish boraymi? Albatta. Keldim. Men Qayerda? chayonni o'ldirdim. Men chayonni o'ldirdim. Orqaga va o'li. Ot. Kattaroq Ot. o'zing o'ldir. Men mana sundukni ochib olay. Ochmadingmi? Himoya qilib turaman, давай tez tez och. Yubile. Xarita. Xaritani E, bu sunduq ham bormidi bu yerda? Albatta. Men ham ochyapman. Nimadir chiqsa menga ber, eng kuchlisi. Xarita. Qilich chiqsa edi. Qilich chiqsa menga. Shu ber. joyda. Menga. Yo'q, totem. Menga. Ma? Totem o'ldirmaydimi? Bilmasam qochdik bo'ldi. Nima olib yurish kerak xolasmi? Foner. Olib yurish kerak. Bilmayman. Yur ketdik buni bazasidan ketaylik. Balkim qopga olsachi. Yo'q, Qopga olsin. olinmaydi. Olindi. Olindim qopga. Yorilmasin. Bu nima ekan? Mana tuzoqmi? Ha, tuzoq, tuzoq, tuzoq. Va, mana bu baqalar yana ketdi. Yo, baqa men Voy men зарядка m qolmadi, sen yo'q. Desam bo'ldi. Зарядка? Ha, batareyani зарядка si. Qani? Mana uni Ha, kuchi qolmagan. qayoqqa qo'yyapman? Qayoqqa qo'yay? Qayoqqa qo'yay? Men qayoqqa qo'yay? Biz tuzoqni qayoqqa qo'yay? Man senga qo'y. Akas qo'ying deyapti. Totem qani? Totemni olamiz kerak bo'lar. Ha, bitta Ha, nima? bo'l, mana temirni ham tashlamagansan. Ma Azbek senga kerak bo'lar. Nima u? Olov. Ye, olov. Ey, nima u? Otarimi? Ana, masalan, rosa ko'p anavi bo'lib ketadi-yu maxluq. Ha, Ana shunda bitta otsang hammasi yonadi. yo'q ey. Ha, mana u ham bitta lava bir balachi. Mana shuni ustidan bosib o'tsa ular yonadi. Mana Bizchi yo'q. ketdik bu Yur joyga. ketdik.